Abdullajon nima deydi? Nimadir uni? Ha, tilingga shakar Abdullajon deydi-ku. Nima bo'ldi? Reshalloh keldi, reshalloh. Ha, 70 77 bo'lib turib olib nimani xohlayapsiz kirib kelib? Tinchlikmi? Og'zing bilan gapir, og'zing bilan. Xotining biladi, og'zingga kalchat qilib nima nos chektirganda og'zingga kalchat qilib tashlagan, gapirolmaysan, kallangga qo'tog'imsan. Eng qiziq bilasizlarmi? Voy, imchagi manikidan katta ekan. Bu kim bo'ldi bu maxluq? Achkini tog'ib olib turibdi ya. Onangni ko'tigasiga shtatda turibdi bular. Onajoningni ko'tigasiga bular. Sikolmaganingdan keyin yolg'iz yotasan-da bular. Xotinni sikolmagandan keyin yolg'iz yotasan-da bular. Bexotin bular. Xotining sikadiganga qarab ketadi. Shuning xotinni yaxshi sikish kerak bular. Azob berib. Ana nijni sikish hammaga ham yoqmaydi-da ana. Nijni ani qo'l tegdimi, qo'taq tegdimi qilib yotish hammaga ham yoqmaydi. Ayol kishiga tuqqandan keyin, farzandli bo'lgandan keyin bir qattiqroq yotish kerak-da, bir erkakligini bildirib onangni ko'tigasiga. Bular nima? Bu bexotin yotadi. Bexotin yotadi ko'pi. Ashu bilmaydi bular, yotishni bilmaydi bular. Turmaydi bular. Iblab turg'izolmaydi, iblab yotolmaydi. Shuning uchun ham xotini ketib qoladi bular boshqaga siktirib. Nahoy deydi. Cho'choqda bular deydi. Endi men cho'chog'ini ushlab ko'rganim yo'q, endi yaramasligi ko'rinib turibdi bular. Bular kappa ko'rishi kerak. To'lqa kappa ko'rib o'rganib qolgan. Bu xotin yashamaydi u. 3 sekundga ham bormagandan keyin qaysi xotin yashaydi? 3 sekundga. 3 sekundga bormay bular bo'shanib qo'ygandan keyin qaysi ayol yashagisi keladi unaqa erkak bilan bir orgazm his qilmasa, bir sikishganini bilmasa, orgazm his qilmasa, qaysi ayol yashagisi keladi unaqa erkak bilan? Pashol nahoy deydi-da. Sizda er bormi deydi. Manda er bo'lganda sikib yotardi, onangni ko'tigasiga. Manda er bo'lganda sikib yotardi bular. Kallangga qo'tag'im. Manda er bor yo'qligiga qo'tag'imga qiziqasanmi, jalab musor. Manda er bo'lganda sikib yotardi, men siktirib yotardim. Manda ayolni qo'yib qo'yadimi men bu yerga? Efirga qo'yib qo'yadimi? Yonimda erkak kishi bo'ladi-yu, manda ayolni qo'yib qo'yadimi? Efirga. Efir ochib, boshqalar bilan gaplashtirgani qo'yib qo'yadimi? Rakim qo'yib shaqillatib qoqib yotarkan bular. Rakim qo'yib turib, shaqillatib sikib yotgan bularni onasini siking. To'g'risida. Er yo'q uchun o'tiribman-da men. Men er topish uchun o'tirganim yo'q, men просто zerikkanim uchun o'tiribman. Menga er nahoy kerak. Menga er nahoy kerak bular. Men er topish uchun o'tirganim yo'q, men zerikkanim uchun o'tiribman-da masalanda. Ammo bu da erim bo'lib qolsa, men hech ham ana efirga kirishga vaqtim bo'lmaydi-da. Shu bo'sh qoldimi, qoqib yotadi meni, ko'rib? Qoqib yotadi.
Bu taşaklarını uqalab yotaman da manam bilan. O'tiraman qarab. Taşaklarını uqalab yotaman da. O'tiramanmi qarab.